Va nechinchida qismi esimda yo'q. A, yetti, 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 yetti. O'zim kirib ketyapti. Mol topib kelishim kerak. Nechta? Ha, to'xtang, nechtaligini bilmadimu. 10 ta o'ldirib kelaman. Ketdim endi. 20 topib kelsammikan? Yo'q, hamma 20 topib kelaman. Ko'p kiyim yasamoqchiman. Uni qaydan topaman endi? To'xtang, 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 tushundim, tushundim, tushundim. Qaydan keldim birinchi? Men mana shu yoqdan kelgan bo'lsam kerak. Shu tomonga boraman men. Agar ketdik. Mol chiqib qolarmikan endi bu yerlardan? Chotir kun bo'ylab yuramiz aylanib. Manda ko'rganimdek bo'ldimi? Boshqachalar ekanman. Ketdik. Mana sakrab chiqib bo'larkan. Voy, mana uni qarang, g'irromlik. Man endi как раз qo'ysak, unaqa bu. Ana, nihoyat bittagina molni ham topib oldiramiz endi buni. Bu yoqqa kelamiz. Ana, nechta chiqibdi? Ikkita chiqibdi. 10 tami? 20 ta kerak edi bizga. Bular gullarni ham olaman, menga yoqayapti. Yangi versiyada qatnashgan gul deb aytaman buni. Ketdik. Qayerga keldim men? Suv yo'qmikan? Yo'q, o'lmagandim. Topdim suvni ham. Hali bitta molim topildi, bilmasam u yer nima bo'ldi. O'ylarim. Ketmana bular. Buni bitta ikki marta bossak o'lyapti. Olamiz, boya nimanidir yasavdik. Bilmasam ismi yo'q. Ha, chelak, chelak, chelak. Vau, qanday mazamot. Suvni qarang. Qoyil, uncha zo'r bo'lsa. Qum olib ketaman men bu yerdan endi. Как раз chunki bilasizlar nimaga kerak. Ham 100 kishi biladi. Aytmay qo'ysin. Aytaman, nima deydi, buni oynaga kerak. Olaman. Endi bundan chiqarish chiqib. Va nihoyat yettita qumam bor ekan. 18 ta bo'pti. 18 ta. Boyagi nima deydi? Qum, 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 qum. Ha, qum. Ismini bilmay qolyapman. Maktan esim emiyam eslatyapti. Keyin esa bilib olyapman. Miyam eslatyapti. Biydan nechta olib kelsam bo'ladi? 20 ta emas. Bankami nimadirga ham kerak. Butilka, butilka, butilka. Butilkaga kerak, butilka. Kovlaymiz, ana. Davom etamiz. Bunaqa. Voy. Nechta bo'ldi? 34 ta bo'lib qo'yibdi. Bu yerdan 50 ta olib ketaman. 50 ta. Molam topilmadi. Hech narsa topilmadi hozircha. Moldan ikkita topildi. To'rttagina. 20 ta kerak. 20 tadan 24 tami? 30 ta bo'lib ketadi. Kiyimga kerakda, hech bo'lmasam bitta. Bo'lsa ham. Chekkinchani o'ldiramiz. Yana nima kerak? Mol yo'q. Chekkinchalarni bemalol yashayversin, indamoqchi emasman. Chaqaloqlarga, yoshlarga, hali yosh hayvonlarga indamayman. Faqat Unaqaligini deyman kattalarga. 100 yil yashagan bo'ladida, keyin o'ldiraman. Ne, chiqib ketamiz. Mol topilmayapti. Yo'qolmagan bo'lsam ham bo'ldi. Barcha bor ekan. Tiqilib qoldimmi? Ko'rgandik, ko'rdilaring, manda bo'ldi, menga tiqilib qoldim menimcha. O'yinni yo'qotib qo'ydim. O'yin deymanmi? O'yni. O'yni. Qayerga yo'qman ekan. Chaqirib ketamiz, давай. Toqdan tushdik o'zi bilan. Tog', tog'. Biza tog'dan tushdik. Tog'ga qarab ko'tarilish kerak ekan. Ne chiqaveramiz, keyin topilib qoladi. Cherry Gul. Keyin esa ketamiz uyga. Molni izlashga chiqib qolsa, yana shu joyda o'tganman men. Ha, mana shu joydan kelib shag'a qilib ketganman. Endi shag'a qilib ketaman bu yoqqa. Ketdik. Voy, ay, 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 ay. Men video olsam qiziq ketadi-da, o'zi obunachi do'stlar. Cho'chqa go'shtini yeyman. Ana Cherry Groove'ga ham yetib keldik. Voy, ana nihoyat topdim sizlarni. Sizlarni sog'inib ketdim o'zi Cherry Groove. Uyim qani lekin? Uyim qani? Uyimni. Qani uyim? Uyimni ham topildi ana. Tomini tinchgina qo'yaymi desa.